Faxriy polvonlarimizga bir qarsaklar bo'lsin. Bir qarsaklar bo'lsin polvonlarimizga. Rahmat. Chala bahosi 4 yakkali kurashchilar. Chala bahosi 4 yakkali kurashchilar. Bu uchrashuvda Satbayeva g'alaba qozondi. Qozog'iston. Yonbosh bahosi 4 yakkali kurashchilar. Chala is given to green handstand. Halol. Winner is Jura Sergei, Ukraine. Halol. Qarsaklar. Olqishlaymiz polvonlarni. G'olib va sovrinni olqishlaymiz.